Hamma do'konimiz qati bilandir ajralib turadi. Chorsudagi filialimiz bo'lsa, вечерний ko'ylaklarga katta assortimenti bilan ajralib turadi. Man sizlarga hammasini narxi bilan обзор qilib beraman. Faqat videoga bitta layk bosib qo'yasizlar, qizlar, xo'pmi? Qaranglar, xohlasanglar, ko'ylaklidan tashqari mana bunaqa yubka, koftali variantimiz bor. Qizlar, 425 mingdan bu variantlarimizda супер качество da 42 dan 50-52 razmerligacha topasizlar bemalol. Xo'p, ikkinchi variantimiz mana bunaqa past qismlar organza, tepa qismlar vellur, ремень lari bilan komplekt, ortiqcha bachkanalilarsiz, qizlar, aksessuarlari bilan 435 mingdan bu вечерний ko'ylaklarimizni. И ustimdagi mana bu ko'ylagim ham 435 ming so'mdan qilib beramiz. Pastlari атласовый, oyog'inglarga umuman yopishib qolmaydi. Go'zalliginglarni, qizlar, yana ham ochib berib turadi. O'zi shunaqa ham go'zalsizlar. Sizlarga bunaqa go'zal ko'ylaklar shart emas. Скромный kiyinsanglar ham chiroyli bo'lib yuraverasizlar, qizlar. Shunaqa 425, 435 minglik atrofida hamma ko'ylaklarimizni narxi. Qaranglar, sifatlari juda ham zo'r, bir marta kiyib shkafga otib yuboradigan variantda emas. Chorsu filialimizni adresi, ориентир tushuntiraman, Jar sport kompleksini shundogina narigi betida, qizlar. И mana bu yoqda ham yana har xil вечерний ko'ylaklarimiz sotuvga chiqqan, razmeringlar bor. Man sizlarga narxlari bilan обзор qilib berganimga endi bitta layk bosib qo'yasizlar.